to'rtinchi qodirov nimkatda yuzini yostiqqa bosib yotardi tashqarida xotini darg'azab holda shart shurt qilib hovli supurardi uning erini ko'rgani ko'zi yo'q yoki unga shunday tuyulayotgandir balki u umr yo'ldoshiga achinar xotinida baribir bolalarining onasi unga nima yomonlik qilibdi har bir erning boshiga mushkullik tushishi mumkinku axir supurgi tovushi bamisoli uning tanasini timdalayotganday tuyulardi eh hakima hakima sen ilgari boshqacha eding ku axir ilk bor uchrashganida u shunaqangi sodda tortinchoq va himoyasiz ediki uning o'zi faqat o'zi uni mana shunaqa nafratingni qo'zg'aydigan qabih ayolga aylantirdi nahotki faqat ertaklardagina irkit o'rdakcha go'zal oqqushga aylanadi nima uchun hammasi hayotda o'zgacha kechadi tanishganingda u sen uchun hamma narsaga tayyor bu yorug' dunyoda undan bo'lak yaxshi odam yo'q bir yil yarim yil o'tgach esa o'sha oqqushing bois o'zingni dorga osishga ham rozi bo'lasan qodirov yuzini yostiqqa qattiqroq bosib nafas olmay qo'ydi mana shunday osongina hech qanday og'riqsiz o'lib ketsang baribir shu bilan tugarmidi yana sal tursa havo o'pkasini yorib yuborishini tuyib nafasini rostladi u nimalar haqida o'ylayapti o'zi pul pul topish kerak u bo'lsa xotini bilan jiqillashib o'tiribdi tentak taraqlab eshik ochilib kimdir hovliga kirdi hakima supurishdan to'xtadi qodirov sergak tortdi bemahalda kim keldi ekan salimjon uydami qodirov boshini ko'tardi akasining ovozini tanadi uyda bo'lmay ochiq mazarda bo'larmidi qani endi o'sha şey la'natini ko'rmasam shang'illadi hakima atayin qo'shnilarga ham eshittirib bolalarini o'ylamaydimi ahmoq yaqinda ularga kiyishga ham hech vaqo qolmaydi bor bunini qimorga fohishalarga sarflagani sarflagan uni shunday ko'rguncha ko'r bo'lsam qaniydi bir kuni hammamizni ko'chaga haydab chiqardi hozir esa yana bir balolarni o'ylab topibdi bas yetar ketsang ketaver to'rt tomoning qibla uydan bir ellik ip olib chiqib ketishingga ham yo'l qo'ymayman yo'lda ochingdan o'lsang o'lib ket melisa chaqirsam chaqiraman ammo lekin hech narsa bermayman xomtama bo'la ko'rma ukangga ham xuddi shunday deb ayt qayoqqa <laughs> ketsa ketaversin endi uning oilasi yo'q ajralishga o'zim ariza beraman turqini ko'rmasam <laughs> ovozini eshitmasam bas namuncha u quturgan itday tashlanmasa deb so'radi akasi poyabzalni yechib ichkariga o'tarkan qodirov qo'l siltadi qo'yavering deya nimkatdan oyoqlarini pastga tushirdi it itligini qiladida ko'nglingizga olmang engashib qayerdandir burchakdan aroq shishasini oldi stakonga quyib akasiga savol nazar bilan qaradi ketadimi u yo'q deganday boshini chayqadi qodirov stakonni oxirigacha bo'shatib nafasini rostladi yana nimkatga yon boshladi hayot shu ekan aka nahotki shu darajada yomon a bundan ham yomonroq bo'lmas topdingizmi yo'q hech kim bermayapti xudo haqqi kimlardan ham so'ramadim deysan sen uchunligini bilishlari bilanoq rad javobini berishyapti şey yo'q tamom vassalom o'zingiz uchun so'rang deb aytuvdimku dedi qodirov zorlanib yo siz ham menga ishonmay qoldingizmi shundoq berishmasa foydasi bilan so'rang edi shuncha pulni foydasi bilan qaytarish esing joyidami o'zi keyin qarzni uzish uchun nafaqat senu men balki bolalarimiz va nevaralarimizning ham umri yetmaydi amallab hisob kitob qilardik dedi qodirov garchan o so'zlarining bema'niligini anglab tursa ham bilasanmi ukajon men sen uchun hayotimni berishga ham tayyorman lekin pul topolmayman qo'limdan kelganini mana olib keldim dedi u imirsillab cho'ntagidan tuguncha chiqararkan bu yerda uch ming so'm yo'qdan ko'ra uch ming so'm ham pul axir uch ming so'mingizni boshimga uramanmi deya baqirib yubordi qodirov bir haftadan so'ng yarim million qaytarishim kerak bo'lib turganda uni nima qilaman yarim million tushunyapsizmi yarim million yo'qsa sen o'sha yoqqa bor deya kutilmaganda de, taklif qildi akasi qayoqqa tushunmadi qodirov siz aytmoqchisizki ha xuddi shunday bosh irg'adi akasi ular bilan ochiqchasiga gaplash ge bu odamgarchilikdan emas deb tushuntir hech qursa yarmini qaytarib berisin qodirovning ko'zlarida umid uchqinlari paydo bo'ldi shunday qilsam yaxshi bo'ladi deb o'ylaysizmi nega endi yo'q nima yo'qotasan boshqa hech qanday jim qolishdi mayli shunday qilganim bo'lsin dedi qodirov xuddi o'zini o'zi uzu ko'ndirayotganday o'zimni ollohning ixtiyoriga topshiraman shu yerda tinchitishadimi u yoqdami baribir bir go'r gardkam deganlaridek zora tentakka omad kulib boqsa nimadir qaytarolsam uham yutuqku axir asta sekin oqshom qo'nayotgandi farhod kabobpazni kuni bilan kutdi lekin u ko'rinmadi uning o'rnida yosh yigitcha ishlayotgandi bir kunlik vaqtini o'tkazib farhod nihoyat chiday olmadi ahmad qayerdaligini so'radi yigitcha farhodning oldiga issiq choy bilan ikki issiq kabob qo'yib ketdi nima yuz berganini o'zim ham bilmayman dedi farhodning unga savol nazari bilan tikilayotganini ko'rib kelishi kerak pulni yig'ib olish kerakku axir farhod piyolaga choy quyib endi ichmoqchi bo'layotganda ulgurmadi kimdir tirsagini turtib yubordi qaynoq choy lablarini kuydirdi farhod hayron bo'lib orqasiga o'girildi undan yarim gaz narida barvasta qomat yigitlar guruhi xoholab kulishayotgandi qaynoq ekanma deya surbetlik bilan hiqirladi ularning biri tekshirib ko'r farhod kutilmaganda uning yuziga piyoladagi qaynoq choyni sepib yubordi yigit og'riqdan chinqirib orqasiga tisarildi va chalqanchasiga yiqildi ur deya bukirib farhodga tashlanishdi yigitlar farhod sakrab o'rnidan turdi hammani ko'ra oladigan vaziyatni egalladi jim yigitlar shovqin ko'tarmanglar voy ablahey hayron bo'ldi polvonlarga o'xshagan bo'yni yo'g'on yigit unga shovqin xalaqit berarmish u farhodga qarab otildi lekin dahanining ostiga kelib tushgan kuchli oyoq zarbidan joyida bir aylanib daraxtday <laughs> gursillab quladi qaynoq suvdan yuzi kuygan boyagi yigit yana hezlangach endi burni sinib qonga belanganicha uning yoniga ag'darildi xo'sh yanami deb xirilladi farhod va unga qo'rquv bilan tikilgancha tisarilayotgan ikki yigitga qarab otildi qayoqqa ketyapsizlar axir farhod osmonga sakrab ko'z ochib yumguncha ikki oyog'ini kallasi sathida olg'a yo'naltirdi bularning barini jiguli ichida o'tirgan ikki odam kuzatib turardi qoyile deb yubordi syomin farhodga zavq bilan tikilarkan so'ng sigaret tutatgancha chuqur tortdi ahmad sarosimada aftini tirishtirdi eshikni ochib mashinadan chiqmoqchi bo'ldi o'tir joyingga deya to'xtatdi uni syomin tomosha hali tugagani yo'q ayol kishining qichqirig'i eshitildi shu zahotiyoq mirshab hushtagi churilladi ikki tezkor mirshab mashina chiqish joyini muhosara qildi undan tushgan ikki daroz mirshab esa farhodning qo'llarini orqasiga qayirib uvazikka o'tqazishdi uning hech qanday qarshilik ko'rsatmagani ularni hayratda qoldirgan edi endi ketaverishing mumkin dedi syomin ahmadga cho'ntagidan yuz so'mlik pullarni chiqarib uzatarkan yigitlarga ber ular halol peshona teri to'kishdi og'irmosh qiqirlab kuldi ahmad pulni olib mashina eshigini berkitdi dimog'ida allaqanday mumtoz qo'shiqni xirgoyi qilib yo'lni kesib o'tdi hammasi o'zingiz istaganday bo'ldi valeriy ashotovich u hech qanday ishkanlik sezmadimi nazarov o'zining ulkan yozuv stoli ordidagi baland suyanchiqli orom kursida yastanib o'tirardi ularning shunaqangi abjag'ini chiqardiki boshini saraklatdi syomin agar ular kimga qarshi borayotganlarini bilganlarida bu ishga sira ham rozi bo'lishmasdi har holda uch yuz bilan ishimiz bitmasligi aniq edi shunaqa baquvvat ekanmi sekinroq aytasizmi valeriy ashotovich haqiqiy rembo u bizning yigitlarimiz orasida bo'lganida aynan shunday deb atashardi ahmadchi ishtoniga o'tirib qo'yay dedi istehzoli kulimsiradi syomin ahmadga pul berayotganida uning qo'llari qaltirayotganini eslab bo'lajak uchrashuvni ko'z oldiga keltirib pul berib qutiladi dedi nazarov shunday deb o'ylaysizmi boshini chayqadi syomin bilmadim bilmadim mayli ketaverishing mumkin jo'nadi nazarov yozuv daftarini olib kerakli telefon raqamlarini terdi ibrohim aka nazarov bezovta qilyapti kim bo'lardi men bunday bemahalda sizni kim ham bezovta qila olardi faqat o'zimda endi o'zingiz bilasiz savdo ahli uxlay olmaydi reja taqchillik haqida xalq ehtiyojini qanday qondirish xususida bosh qotiradi zamona bilan ham nafas yashashga to'g'ri keladida oho sizdan biron nimani yashirish mumkinmi o'zi bunaqa odam hali onasining qornidan tug'ilmagan kaminaday kamtarin bechora bir savdogarga yo'l bo'lsin endi aka bir og'aynimiz iltimos qiluvdi yordam berishni o'tinib so'radi uning qarindoshini bugun shunqorlaringiz hibsga olishibdi ha endi arzimagan gap ko'chadagi bezorilar bilan urushib qolibdi janjal chiqarganlar qochib ketishibdiyu usho qo'lga tushibdi yoshda albatta qiziqqan yaqindagina askarlikdan qaytgan qahramon nishondor afg'onistonda xizmat qilgan yo'q bolani suyultirishning nima keragi bor mayli bir ikki kun qamoqxonada o'tirsin o'ylab ko'rsin keyingi safar mushlarni darrov ishga solmaslik uchun saboq olsin rahmat ibrohim aka siz meni to'g'ri tushunishingizni bilardim yana bir so'nggi iltimosim shunday qilish kerakki mirhoondan go'yo uning o'zi qochib ketganday bo'lsin nima juda soz <laughs> ha albatta a abxaziyaga yo'l olibdilarda tushunaman albatta gap bo'lishi mumkin emas sizning nomingizdan ikki ming jo'nataman yetadimi do'stlar o'rtasida yana qanday gap bo'lishi mumkin uydagilarga salom ayting ibrohim aka ko'rishguncha xayr